Bugun bolalar sizlar bilan Articraft serveriga kirishni o'rganamiz. Artifact serveri. Hop. Mana kirganlaringda shunaqa bo'ladi. Ikkinchisida turgan tugmani bosasizlarda добавить bosasizlar. Keyin baqa xohlagan narsalaringizni yozasizlar. Keyin baqa Articraft deb yozib nuqta uz deb yozasizlarda, keyin gotovni bosasizlar. Mana o'sha server bosasizlar, kutasizlar. Mana kirdi. Yana qaysi serverga kiraylik? Kommentga yozib ketinglar. Like, obuna bosinglar. Video tugadi.